Cuma yol harakati qoidalari targ'iboti kuni munosabati bilan bugun Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbariyati hamda mas'ul xodimlari tomonidan Termiz shahridagi harbiy qism, tashkilot va idoralarda, avtoshoh bekatlarda bugungi kunning dolzarb muammosi bo'lgan yo'l transport hodisalari va ularning kelib chiqish sabablari, harakat ishtirokchilarining yo'l qoidalariga bo'lgan munosabati hamda shahar ichida va shaharlararo yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi taksi, avtobus haydovchilari bilan davra suhbatlari uyushtirilib, ular tomonidan yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar, huquqbuzarliklar tushuntirildi. Fuqarolar o'zlarini qiziqtirgan savollariga soha mas'ullaridan tegishli javoblar olishdi. Yo'l harakati qoidasini 91-bandiga asosan haydovchi u qanaqan transport vositasi haydovchisi bo'lishidan qat'i nazar. Ya'ni piyodalar o'tish joyiga yaqinlashayotgan vaqtda, ya'ni zebra chiziqlari, to'g'rimi? Zebra deymiz. Zebraga 5 metr masofa qolgan vaqtda to'xtamaslik kerak. Bizda avtobus haydovchilarimiz ko'pi nima qiladi? Aynan o'sha zebrani ustiga borib to'xtaymiz. Yoki bo'lmasa o'sha zebrani yetmasdan bosmayin deb to'xtaladi. Mana keyin undan tashqari yana bitta narsa. Qatnov qismiga ko'p to'xtash bo'lyapti. Yo'q, u qoida buzar hisoblanadi. Noto'g'ri to'xtash va to'xtab turish qoidasi buzilgan hisoblanadi. Denov Termiz yo'nalish bo'yicha avtobusni haydovchi hisoblanamiz. Bizlarga bugungi kunda yo'l patrul xizmati xodimlari, inspektorlar va bevosita boshliqlar tomonidan kelib tushuntirish ishlari olib borildi. Ya'ni bunda yo'lovchi tashish avtobuslarini bekatlarga to'xtash tartibi bo'yicha va buziladigan qoida buzarliklar bo'yicha bizlarga qo'shimcha tushuntirishlar, ma'lumotlar berib o'tildi. Biz bundan shofirlar xulosa chiqargan holatda kelajakda harakat qilamiz, va'da beramiz qoida buzmaslikka. Bundan tashqari yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi avtobuslar uchun yaratilgan sharoitlar, yo'l belgilari va bekatlar ko'zdan kechirilib, avtobus haydovchilariga harakatlanish jarayonida sodir etayotgan qo'pol qoidabuzarliklari haqida cho'yali tushuntirishlar berildi. 37 talik avtobusga 37 odam minadi. Kamida 40 odam minadi. 40 odam bilan bir yonbosh bo'lsa nima bo'ladi? Farzand. Sizlarni yordamlaringiz bilan bir narsa bo'ladi. Sizga savol. O'sha nasilovni punktiga 70 joyda 100 yurish mumkinmi? Mumkin emas. Sizga o'sha yo'l harakati qoidasini tushuntirayotgan payt kitobga yozmagan-ku aholi yashash punktida harakatlanayotgan payt radar belgisi bo'lmasa 200 hayda deb qo'yilgan joy yo'qmi? 70 joy yurish kerak. Endi qarang, siz yo'l harakati qoida hamma bandiga qonuniy amal qiling birinchidan. Keyin hech kim sizni jarima qilmaydi. Tomonimizda noto'g'ri qaror yuborilgan bo'lsa, uni to'g'rilashga harakat qilganmiz. Hech qachon hozir bunaqa nohaqlik birovni maqsadimiz noqonuniy jarima undirish yo bo'lmasa jarimaga tortish emas. Yo'l harakati qoidalari bo'yicha haydovchilarni amal qildirish, yo'l transport hodisalarini oldini olish. Piyoda va velosipedchilarning erkin harakatini ta'minlash, bu orqali yo'llarda harakat ishtirokchilari bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida joriy yilning o'zida yo'l harakati xavfsizligi xizmatining tashabbusi bilan Termiz shahar ko'chalarida 32 tadan ortiq yo'l belgilari bilan jihozlangan 17.6 km piyoda va velosipedlarning birgalikda harakatini tashkil etish yo'laklari barpo etilgan bo'lib, hozirda o'z samarasini berib kelmoqda. Yo'llarimizda sodir etilishi mumkin bo'lgan salbiy holatlarning oldini olishda targ'ibot ishlarining o'rni beqiyos. Bu ishda nafaqat yo'l patrul xizmati xodimlari, balki barchamiz mas'ulmiz. Bugun Termiz shahrida joylashgan masjidlarga tashrif buyurgan fuqarolar din peshvolaridan quyidagicha ma'ruzalar tinglashdi. Siz biz mo'min musulmonlar bir narsada doimo hammaga o'rnak bo'laylik. U ham bo'lsa xulqimiz, odobimiz. Chunki janob payg'ambar alayhissalomning axloqlari, xulqlari makarimul axloq bo'lgan. Masjidga kelayotganimizda ko'proq oyoq bilan yurib kelishlikni o'zimizga joriy qilaylik, odat qilaylik. Albatta, bugun Alloh rizqini ne'mat qilib berdi. Aksariyatimizda yaxshi-yaxshi mashinalarimiz bor. Faraz qiling, katta yo'l masjidga kirishingizda o'sha katta yo'lga shu mashinangizni qo'yib masjidga kirib ketsangiz, shu atrofiga bir qarang. Shu sizning sababli mashinangiz to'sib qo'yganligi sababli bir insoniyatga zarar ziyon yetadigan to'siq bo'lib qoladigan bo'lsa, naqadar ulkan nomaga amalingizga la'nat yozilishligi mumkin. Bu tarafini o'ylab ko'rdingmi? O'ylab ko'rmagan bo'lsak, ko'raylik. Qilmagan bo'lsak, qilaylik. O'zimizga odat qilaylik. Nafaqat sizga, menga ham tegishli. Bugun aynan ba'zi bir dan xodim
akalarımızdan, ukalarımızdan, hadımlardan şimdi bir haber değiştim. Bastakam, cüdeyim, koynumuz burada. Şükünlük etişir, hafı bu kiti yapıyoruz. Damla, aynı masjidke kiyen namaz hangi, maşinenizde doğru cayge koyayın de bir ağız etsek, bizde ne yapla bile hakarat kılı yaptı dedi. Aynen namaz kan şimdi bir oluş gireyim mi? Aslında namaz kan şuna kanka tartışılık gireyim mi? Kop buladı. Siz yol yoru olayın. Hadı mısınız? Elbette doğru yol korsetkeniz için rahmet ayıtır. Çıraylı gözenler. Bu kollar kokside bulup çıraylı tebessüm bilen itaat kılınsa nima buladı? Nur üstüge ala nur buladı. Lekin yüzler kumrayken halette hizmet hadımlar bilen tartışıp sen falan sen pistan van deyip her kıl yapılar bilen tartışsa bu ruku ve sucud kıladigen mumunge yarışmaydı. Çünkü azlar bugün biz bana şurada oturgen minler cemaatimiz akavukalarımız maşine haydaydı. Kavmi karındaşımız maşine haydaydı. Farzandlarımız maşine haydaydı. Ötken ilgiye nispeten hem hazır tolup taştı tehnikalar. Kupaydı. Bugün şu bilen bir Katar'da şu derecede yukarıda ettik. Allah haram kıyan içimliklerde içi alıp kança kança nahuşlik halatlar böyle yaptı. El Nur radarımız telefon arkada etti. Hafa bulduk. Bana şu yıl devamında 350'den ziyat avarya buldu. Bu 159 nefer adam içinden vefat yetipti. Kanca adam cerahatlanıptı. Şunun için yol kaidesi kadar ayet kısayız. Allah haram kıyan içimliklerine mutla çek koyuşluk kere. Bu hani şunu satadigen adamlar gelip Allah hidayet versin. Bu kabi tashviqot tadbirlarini muntazam bo'lib turishi har birimizning harakatlanish vaqtida hushyorlikka, qoidalarga amal qilishga chorlaydi degan umiddamiz.